Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Jasurbek Usmonaliyev va sizlar mening YouTube kanalim do'stlar. Do'stlar, bugun juda ham ajoyib bir programma topib oldim. To'g'risi, ana shu programma orqali sizlarga qanday qilib pul ishlashni o'rgatib o'taman. Bu programma juda ham ajoyib. Avvalgi o'yinlardan farq qiladi hamda bu o'yinda siz qanchalik ko'p harakat qilishingizga qarab pul to'laydi. Qanday demoqchimiz? Videoni oxirigacha tomosha qiling, albatta bilib olasiz. Do'stlar, demak, video boshida kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Albatta, video qiziqli sababli kanalga obuna bo'ling. Hamda mana bu joylarda, mana shu yerlarda bo'lsa kerak, like tugmasi mavjud. Ana shuni bosib qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lasiz. Va mana bu joyda qizil harflarda podpisatsiya, obuna bo'lish va subscriber tugmalari turgan bo'lsa, o'shani ham bosib qo'yinglar. Demak, do'stlar, biz boshladik. Terawatt TV kanalidan uzoqlashmang. Demak, bizga mana bu programma kerak bo'ladi. Xo'p, bu programmani qayerdan yuklab olaman desanglar, bu programmani manzili video opisaniyasi yoki Play Marketda bor. Bu o'yin Unity kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan, bilsanglar, Unity kompaniyasi 100% ishonchli o'yinlarni ishlab chiqaradi va butun dunyoga mashhur. Bu qanday qilib pul ishlaymiz? Bunda ortiqcha menyular yo'q. Hech qanday menyu yo'q. Pastdagi 3ta menyu bor, ya'ni birinchisini tanlasangiz. Xo'p, birinchisini tanlasangiz, siz o'sha bir donagina reklamani ko'rasiz va mana bu qalqonni bir marta bossangiz, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana qalqonni bir marta bosdim va mana bu joy birga o'zgardi. Qarab turinglar o'sha joyga. Mana 2, 3, 4, 5. Mana qancha tez bossam shuncha tez ko'payadi. Endi esa, xo'p, mana shu joydagilar sizda pulingiz hisoblanadi. Endi esa mana bular. Bular birinchisi X2. Bu shuni bosib bir marta reklama ko'rsangiz, sizga har bosganingizda hozir bittadan ko'payapti. Ana shu X2 ni bossangiz, har bosganingizda sizga ikkitadan bosiladi. Misol uchun hozir sinab ko'ramiz. Bir marta bosamiz X2 ni. Va bizga reklama berish kerak va reklamani ko'rib bo'lganimizdan keyin har bosganimizda ikkitadan ko'payapti. Hozir esa 47, 48, 49, 50. Mana bittadan ko'payapti. Endi esa pastdagi menyulardan foydalanib ko'ramiz do'stlar. Xo'p. Hozir do'stlar. Xo'p do'stlar. Hozir menda reklama chiqmadi, shu sababli ko'rsata olmadim, lekin sizlarda reklama chiqishi aniq. Chunki menda hozir internet juda past. Mana ko'rsanglar, tepada mana bu joyda ko'rinib turadi. 0 kilobayt. Umuman internet deyarli yo'q, mana 0100 turadi. Shu sababli ko'rsatmayapti, lekin bosib tursam balansim qo'shiladi. Demak do'stlar. Xo'p, birinchisi xo'p, mana buni bossanglar, har bosganda 2tadan ko'payadi. Endi mana buni bossanglar, har bosganda 3tadan ko'payadi. Bitta reklama ko'rasizlar va 15 soniya vaqt beradi. O'sha 15 soniyada har tekkaningizda sizlarga 3tadan ko'payadi. Nangi desa, o'rtada 1000 degan mana bu nima? Bu degani, buni bir marta bossangiz va bir donagina reklama ko'rsangiz, sizga balansingiz 1000tadan ko'payadi. Misol uchun bir marta bossak, bizga bitta reklama beradi va o'sha reklamani tomosha qilsak, bizga 1000ta hisob yozdi. Demak do'stlar. Xo'p, bu pullar qancha miqdorni bildiradi desanglar, bu pullar hozir sizlarga aytsam, to'g'ri ozga o'xshab tuyuladi, lekin xo'p, bu sizga hech qanday ziyon yoki vaqtingizni sarflamaydi. Bunga faqat kirib ko'rib o'tirishingiz shart emas. Vaqtingiz bo'lganda, misol uchun ishdan charchab kelganda yoki ertalabda turganda zerikkanda telefon mashinaga kirib shuni tegib tursangiz bo'ldi. Sizdan hech narsa talab qilinmaydi. Hech narsa. Demak do'stlar. Xo'p, bu qancha pulga ega? Hozir buni batafsil ko'rib o'tamiz sizlar. Bundan avval aytsak, iltimos kanalimizga obuna bo'ling hamda videoga like bosishni unutmang. Xo'p, bularni tushuntirdim. Qanday qilib funksiyani bajarishni, endi esa pul yetish menyusi. Pul yetish menyusini bajarishni mana bu joyda
abmenlik tugmasi mavjud. Mana shuni bir marta bosamiz va mana bu joyda bizga har xil nimalar ko'rsatyapti, ya'ni hisoblar taqdim etilyapti do'stlar. Mana. Xo'p. Bu yerda hozir bu yerda birinchisi 2000 2000 3,5000 5000 7,5000 va 10 million 10 million ko'rsatyapti. Endi esa bular nimani bajaradi desanglar, bular mana bu joy 2 million marta bajarsangiz, misol uchun chiqamiz. Hozir bizda 247 turibdi. Bu o'zingizni harakatingizga bog'liq, qancha bosishingiz. Buni bosib turaverasiz, bosib turaverasiz, bosib turaverasiz. Va abonementga kirib, hisobingiz 2 million bo'lganda, mana bu joyda 2 million bo'lganda bo'ldi. Boshqa narsa bajarmaysiz va mana shu joyni screenshot qilib olamiz. Mana, men screenshot qilib oldim va endi bu yerdan pulni yechishni ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu juda ham oddiy va oson. Bu yerda Instagram menyusi turadi tepada. Mana shuni bir marta bosamiz. Va Instagram orqali ochishni tanlab, Instagram akkauntlariga kiramiz. Ya'ni mana shu o'yinni ishlab chiqarganlarning Instagram akkaunti. Mana do'stlar, bu o'yinning rasmiy akkaunti va bu yerga obligatorli follow berishimiz kerak, ya'ni obuna bo'lishimiz kerak. Mana, obuna bo'ldik. Endi esa biz nima qilamiz? Bu yerda nima? Xabar yozishimiz kerak, ya'ni bularga xabar jo'natishimiz kerak. Ya'ni hozirgi screenshot qilib oldik-ku. Bu danishni xabar qilib jo'natishimiz kerak. Xo'p, buning uchun 3 nuqtani bosamiz. Send message, ya'ni xabar yuborish, ana shu joyga kirib, bu yerga boyagi screenshot qilgan joyimizdagi mana bu rasmni hozir screenshot qilib oldik-ku. Ana shuni bir marta bosib jo'natamiz. Va bu joyga pastiga o'zimizni kiwi raqamimizni yozishimiz kerak. Xohlasangiz kiwi, xohlasangiz payer akkauntlarni ham yozishlar mumkin. Misol uchun men yozishim mumkin. Va bu yerga kiwi deb yozib qo'yamiz. Kiwi. Jo'natamiz. Yoki o'zingizlar payer akkauntlarni taxminiy ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Shuni yozib jo'natasizlar va pastiga payer deb yozib qo'yasizlar. Bo'ldi. Sizdan boshqa narsa talab qilinmaydi. Bu pullarni 100% to'laydi hamda sizlarga 24 soat ichida pul o'tkazib beradi. Demak do'stlar, o'yinga qaytsak. O'yinda bir narsani ogohlantirib o'tay. Avvalgi videolarimda AutoClicker dastur orqali pul ishlashni ko'rsatgandim, ya'ni avtomatik bosib turadigan dastur orqali. Lekin bu o'yinda o'tmaydi bu narsa, chunki bu o'yin o'zingiz bosishingiz kerak. Mana 300 bo'ldi, bosib turamiz, bosib turamiz, bosib turamiz. 300 bo'ldi, misol uchun 300 bo'ldi. Ana shunda o'zingiz bosib harakat qilishingiz kerak. Hech qanday AutoClicker. Agar AutoClicker'dan foydalansangiz, pul tushmasligi mumkin. Right? Xuddi shunday Amerika kirasiz. Va pulni chiqarib olasiz. Hammaga rahmat do'stlar. Sizlar bilan Jasurbek Usmonov bo'ldi. Biz davom etamiz.